bugungi tadbirimizning nomi Shukronalik tadbiri. Hurmatli mana oqsoqollar, onaxonlarimiz, opa-singillarimiz, aka-ukalarimiz o'tirib, bir ikki og'iz maslahatni aytmoqchiman. Hurmatli oqsoqollar, juda yaxshi bilasizlar, hammamiz bugun internetimiz bor, dunyodagi bo'layotgan voqealarni kuzatish imkoniyatiga egamiz. Davlat rahbarimizning siyosati ostida O'zbekistonda tinchlik, hukmronlik surmoqda. Va mana shu tinchlik bo'lgani sababli biz kechasi tinch uxlaymiz. Yoki bugun mana hozir biz G'ijduvon markazidan kelyapmiz, tep-tekis yo'l orqali kelyapmiz. Va bunday yo'llarimiz kun sayin ortib boryapti. Mana shu yilning o'zida hurmatli prezidentimiz G'ijduvon tumanining o'ziga 2 trillion so'mdan ortiq mablag' ajratdilar. 20 ga yaqin maktabimiz qayta qurilyapti. 10 dan ortiq bog'chamiz qayta qurilyapti. Xalqimizga sharoit yaxshilanib boryapti. O'qituvchilarimizni eslami, doktorlarimizni eslami, boshqa kasb egalari oyligi kundan kunga ortib boryapti. Mana oqsoqollar o'tiribdi, 5 oylab oylik olmagan vaqtda bo'lgan o'qituvchilar. 4 oy, 5 oy oylik kechikadi. Bularni hammasini qadriga yetib, norozi kayfiyatdagi fuqarolarga bildirishimiz kerak. Umuman olganda, mana bugungi tadbir bilan barchangizni tabriklayman. Bunday tadbirlarni ko'paytiramiz, Xudo xohlasa. Har bitta chekka qishloqlarimizga borib, mana san'atkorlarimiz shunday tadbirlarni qilib berishadi. E'tiborlaringizni rahmat. Xabarlaringiz bor, oxirgi yillarda mamlakatimizda siz fuqarolarning, aholimizning farovon yashashlari, mamlakatimizning tinch va osuda bo'lishi va sizlarning bugungi kuningizdan rozi bo'lib yashashlaringiz uchun qator farmonlar, qarorlar amalga oshirilyapti. Mana shulardan, mana o'zimizdan ko'rib turgandek, shu Zarafshon fuqarolar yig'inidagi maktabgacha ta'lim bog'chalarining ta'minlanishi, maktablarning chiroyli ta'minlanishi, sportga katta e'tibor berilishi, tibbiyotga katta e'tibor berilishini hammasiga guvohi bo'lib turibsizlar. Mahallamizni obodligini ana ko'rib turibsizlar. Svet, gaz, chiroq, asfalt hammasi muhayyo bu yerda. Hattoki mana ilm olish uchun ilm maskanlari ham 4-5 ta bor beradi. Maktablar, mana muzika maktabi, hatto san'at saroyi, mana sport maktablari hammasi qishlog'imizga, endi qishloq deb bo'lmaydi mahallamizni. Shahardan ham kuchli bo'lib ketgan. Bu endi mahallamizni, hokimimizni, prezidentimizni tashabbuslari bilan qishlog'imiz, mahallamiz ana shunday obod bo'lib ketyapti. Doim mana endi mahallamizdan bir-biri bilan juda bir ahil, hamma narsa ahillikda. Shu uchun qishlog'imiz, mahallamiz juda bir yaxshi rivojlanib ketyapti. Ilohim ana shunday rivojlansin. Mahallamizga, mana prezidentimizga, hokimlarimizga, hammalarga biz minnatdormiz, rahmat deymiz. Ishlarga muvaffaqiyatlar, xayrli ishlarga omadlar tilaymiz. Rahmat. Biz hurmatli prezidentimiz tomonidan yaratib berilayotgan sharoitlardan juda ham xursandmiz. Yaqinda bo'lib o'tgan 5 tashabbus ichki ishlar vazirligi kubogi, davlat xavfsizligi xizmati kubogida qatnashib, faxrli o'rinlarni olib kelyapmiz va ichki ishlar vazirligi tomonidan ichki ishlar akademik litseyga qabul qilindik. Biz bundan juda ham xursandmiz va yana bir bor prezidentimizga rahmat aytamiz.